Çünkü avvalo bu Termiz arxeologiya muzeyi Markaziy Osiyoda eng yagona bo'lgan arxeologiya ixtisoslashgan muzeylardan biri sanaladi. Jumladan Surxondaryoning o'zi tarixi nihoyatda qadimiy va boy sanaladi. Bizning Termiz arxeologiya muzeyida Surxondaryoda o'tkazilgan turli xil tadqiqot ishlari, arxeologik qazish-qidiruv ishlari natijasida topilgan ko'plab arxeologik yodgorliklar joy olgan. Bugungi kunda muzeyimizda 120 mingga yaqin eksponatlar mavjud. Ular ta'mirlanmoqda va namoyish qo'yilmoqda. Bizning muzeyimizda butun dunyoga dong'i ketgan eksponatlar haqida to'xtalib o'tsak, avvalo bizning muzeyimizda buddizm bilan 1-2 asrlarga oid bo'lgan Buddha haykallarining soni, ularning turli xil did bilan ishlangan turlarini ko'rishimiz mumkin. Yo'inki keyingi davrlarga oid bo'lgan ko'plab numizmatik topilmalar, numizmatik tangalarni olishimiz mumkin. O'rta asrlarga taalluqli topilmalarga to'xtalsak, masalan, 5-7 asrlarga oid Tavka qo'rg'ondan topilgan turkiy malikalar devoriy suratlarini olishimiz mumkin. Bolalik tepa devoriy suratini olishimiz mumkin. 15 asrlarga oid bo'lgan Temuriylar davriga oid bo'lgan shaxmat donalarini ham bunga misol tariqasida keltirishimiz mumkin. Yurtimizda Surxondaryo tarixining o'zining o'rni borligi. Surxondaryo qadimgi davrlardan ham butun dunyo bilan Eron, Hindiston, Xitoy bilan ko'plab savdo, madaniy aloqalarga borganligi isbotidir bu.